Hali yoz bo'ldi deguncha o chorbog tomonda bochka degan joy bor. Qancha ulfatlar meni taklif qiladi. Qoraka, oldingi hafta chiqib keldik, zo'r dacha ekan, sutkasiga 1.5 million, 2 milliondan to'ladik arenda. 3 kun turdik, mazza qilib, faqat siz kamlik qildingiz-da bo'lganingizda suhbatingizdan eshitdim, mazza qilib bilmagan narsalarimizni so'rab olar deydi-da ko'pchilik. Men aytamanki, ota-onang bormi deyman. Ota-onam bor. O'shalarni olib bor, meni noningga, oshingga balo qilib nima qilasan meni? Meni vaqtim ham yo'q, toqatim ham yo'q. Shu yoshga chiqib bo'lmasa yaqin-ku menga. 3 marta chiqqanman shu tomonga, faqat xizmat bilan chiqqanman yana. Shu yoshga chiqib bular qattan vaqt topadi, har hafta, har kuni qattan vaqt topar ekan hayronman. Ha nima yeding deyman? Ha shashli yedik, qozon kabob yedik. Ha barakalloh, losh bo'lsin. O'sha shashli yeyotganda hech onangni ko'zingni oldiga keltirdingmi? Otangni ko'zingni oldiga keltirdingmi? Nima yetgan ekan uyda? Obar tog'i yemaydi ular. Topganingni borini yeyavermaydi. Yesa bir burda narsa edi, bir chimdim narsa edi. Lekin bir havo aylan almashtirib, bahri dili ochiladi. Haqqinga duo qiladi. Sandan rozi bo'ladi. Ular senga damashli aris emas endi. 65-70 yoshdan uyga kirgan bo'lsa, umrini oxirigacha uyga o'tirsin degan gap emas bu. Olib chiqib aylantirish kerak. Mana qancha baraka topsin vatandoshlarimiz hajlarga olib boryapti. Duosini olyapti.